Assalomu alaykum, aka kaptash qo'llar, xonadonlar uydagilar, balla hammani yaxshimi Allohimga. Hamdu sanolar, shukronlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salomlar bo'lsin. Hozir 15 ta olib kelishdi, yana Alloh halamdagi xonimiz berishdi. Kasbkorlarga, umrlariga, rizqlariga Alloh baraka bersin. Nima niyat qilishyapsa, Alloh taolo niyatlari uchun bizdan qaytmasa xudo olamiz. Alloh akbar. Akalar ko'rasizlar, kaptalar hammasi zo'r aka, faqat tilab yuborganligi uchun tushmabdi. Uchirishmabdiki, ota-onalari zo'r o'ynab chodaki, behijolat, hijolat qilmadi. Endi sarig'i chujoy ekan. Gulbolam chinnilar deyishdi, qanaqadir kaptalar deyishdi, tarafga berishdi, mana hozir endi inshaalloh olyapman. Agar mabodo kimdadir yo'qotib, aka biz buni shu kapta yo'qotgan edik, Rustam aka, bizniki edi mana shu kapta desalaring, 91li, 150li, 81, 84, Jomachit Norg mahallada. Man qorong'i bormi, kunduzi bormi, kimidir xonadoniga borib, kaptar olib kelyapman. Kimlardir aka, mana shuni oling, foydalaning, deyapti. Kimidir kaptarlari chiqib qolsa, shunga xursand bo'laman. Xudosi yetgan qo'limdan kelgancha olsam olaman, bo'lmasa yetadi kaptar. Shuncha kaptar keldi. Bismillahir rahmanir rahim. Oh, bulbolom lisi. Mashalloh. Bittadan qopdi qanoti. Bittadan qopdi. Oh, bulbolom lisi. Oy, ishqo, bulbolomlardan ekan. Bir. Nima ekan? Malladummikin bu, malla sochmikin? Malladum nima ekan? Malladum sifat ekan. Ikki. Oma hammasi tulib yubordi. Oma aka hammasi ketib yuboradi. Aniqlab sotib tashladi endi. Ballari ham kattalar ko'payib ketgan uchun ishidi. Xo'p bo'lar, beraverik ko'radim. Chujoy ham bor ekan ichida. Chujoy ham. Oh, mashalloh. Oh, mana shu chinnilar. Yo'q, ikkitan kattalar mana shular, mana. Atlas chinni deyiladi, qopqon chinnidan, lisilaridan bu, mana. Shuda yo'qotganlar bo'lsa, Rustam aka, biz palonchi kuni yo'qotdik, uchirib yubordik desa, kelib olib ketursin, men roziman. Men bularni qo'yib qo'yaman, kimidir kaptallari mana uyda yoqqan bo'lsa, karobkaga shuni solib, pochta qilib chiqarib yuboraman. Qo'limdan kelgancha xudo xolisa. Mana, oh, buni haqiqiy Atlas chinni bas, bu atlas qizilakkasi ekan. Mashalloh, lekin bori kaptalar zo'r zo'rlanib yubdi aka xonim, gap yo'q. Omadini bersin. Mabodo yo'qotganlar bo'lsa aka, shu kaptalar biz yo'qotgan edik, shu kaptalar bizniki edi, biz adashib uchirib yubordik desalaring, olib ketaveringlar. Bu buni qo'shlaring kaptalar tushib qolsa, keyin buni zo'r ekan deb shart ushlab qiyib-qiyib podvalga tiqib quritgandan ko'ra-chi, undan qo'shni uni qizilakka buni chinnilar tushib qolibdi aka. Men sizda gap yo'q o'rta yo amaki yo o'g'lim bitta holatda yangi safar chiqqan ballar sanga deydi. Ikkita va to'rtta beradi. Agar qo'shningizga yaxshilik qilib ko'ring, bitta kaptar poygari bugun uchib ketib, ertalab qorong'ida adashib sizni xonadoningizga tushib qolsa, o'rta mana shu kaptar qolib ketadi. O'rtajon, mana shu kaptaringiz qolib ketdi. Mana chiqingni olib keting deb bitta berib yuboring mana shu kaptarni. Sizga 6ta emas 10ta kaptar ham beradi. Tushgan tushaydi, olib chiqib ketavering deydi. Buni ushlab-ushlab qiyib-qiyib uvoqni nima qilasizlar? Undan beringlar. Uni qo'shlar, o'linglar ham, to'ylaring ham, yaxshiliging ham shular kerak bo'ladi. Boylik, mashina, pul, hammasi topilur. Aka-uka mehr-oqibat topilmaydi. Kaptar topilaveradi. Pul bo'lsa topilaveradi kaptar. Zo'rlari kelyapti. Mana xudo shukr, Rustam aka, mana shundan foydalaning, soting, kaptaringiz 1000ta. Shuni akur, shular sotib foydalanib doling deyapti. Rahmat ko'lar. Sizlar ham bozorga chiqib, yuzta-yuzta olib sotaveringlar. Zo'r puldan sotasizlar. O'rgatasizlar ham bo'ldi ish qilib. O, mashalloh. Oh, chinni qo'shdi. Oh, poypog'ini qara qotdi. Yehe, dahshat. O'sha ikkita, uchta, ikkita, uchta o'ynayapti ekan katta. Ikkita, uchta o'ynayapti ekan. Oh, uchtadani bor ekan. Bularga endi xudo xolasa jichcha sabr qilib turib, narchisa, modatisa sekin-sekin juplab-juplab uchirib olaman xudo xolasa. Oh, mashalloh, chinni qo'shdik, gulbonob qo'shdik deyiladi. Mana shuni dekorativni kaptallar ichidan chiqib qolgan qo'shdik uchirgani o'ynayapti ekan, o'sha tortib uryapti ekan. Endi buni yaxshi kaptarga juplab turib, yaxshi modaga juplasa bo'laveradi. Buni chujoy ekan. Chujoy ekan mana u. Novot chujoy ekan mana. Qo'shdik, mashalloh. Kakraz moda bo'lsa, ana kakraz shu zarg'an qo'shdig'im bor. Tumshug'i kalta, vashi dahshat omir. Naraga chetda turgan bo'lsa hozir olaman narni. Bir minutga narni olaman. Shunday nima qilib turgin? Bir minutga narni olib ko'rsating.
شوية بيتور ورا ماما شو ما يو وبس كيا عازل برمل ها بول توب توب مانا مانا شو يقولوا ورا ما مانا مانا شو يقولوا ورا ما هو ريزه ود وترى دوما مانا يوم يلو من شقيات كان شو شفت كان مانا شو يقولوا ورا ما هو مالك مانا ريزه باروي لا دوما إيش أنا أقول له أماك دوارا ديكو أماك أماك دوارا دوم قرن جنة ولا جفلة بوي تقوملا نقول جونا لا تقارا شرب هيدا رجوي يكرجن شاف شاف كي تجاب أنا ما لازم لي عشان يتب أمريكا فرنسا إيطاليا دبي روسيا تركيا ماليزيا شاتلان اللي دين جوي لاريان بركة وش هالعدد يرمى منو من جورا بس منو من جورا بس أول عبد مو قري جنة ولا قري جنة ولا قري منو نقري نار بلا إكو رجوي اللي يوزيه منو نقري مودي أب تجوي تشبوبت اليوم نرم تجوي يوما منو نقري جنة ولا Akele bu kaptallardı ki zorunu bakaman senin ki bitti oğlu ürselen ürün ürün çıkar senin ki kaptan zoru çıka uğrar. Şimdi bakayım hangi kaptan oğazda opki veriyorlar. Üstemek ki olayım. Koydanlarına uçuruyor diyorlar bu ise. Olayım hake uçurup bakayım. İşki oğazlar bu ise kurup hake ben şu kaptanlar yoktu deyse. O da olsa kolumdan gelince bir arama inşallah. Ama nerede soramıyorlar nerede. Şimdi bu arada çocuğu yok hake. Modern iyi gelse hakikat. Ben yukat geldim Mustafa ha. Yo Rüstem Eke, ben uçur var oldum kaptardı. Yukat boyadım falan günü. Dese, ana o kütörsün. Nerede bir yer miyim ben? Kaptı açığı. Nerede uzun bitti. Çıra öyle moda maşın gibi cüplak koyamam. Ene. Ene. Ekele maşallah. Şimdi moda, nerede cüpçüva gel hazır. Bir de moda gel cüpçüva gel mi ya? Kursa tamam moda ne ya? Hazır, bir minit. Böyle moda. Modern reze zor ama reze kilişkanı modern reze kilişkanı şimdi şu gücük şu gel modern modern kare krasatalligini karen canavar tumşukları kalta sokka kelle peypo reze joyu da mı karen peypo canavardı şu gücük şu gel şimdi ben bunu kora çukarım bu kora çukarı gibi cüplü yaptırıp bu zargan gibi vuramam böyle kora çukarı hos kora çukarı diye kursatama hos kora çukarı diye kursatama من اش قرار چوکارم گورم اخ داخل است. من اش قرار چوکارم گورم اما نه. اونو من قراره هاست کپس که سالم است. بر میاد. بر میاد. حالا شدیم اخم بیم من. من اش نیم دم من اش میشون دیو ارسا قرار چوکاری که. این این دکلر امباکی دوباره دم. من اونو قراره کتالر پار پال دیگه نه. و جنوالر ده جوپلیا تخم لانو اول بالان قشنگ کت ولار کنیم. وای گیت کزامزو کتیو ترامزو. اما منو Ora çukurda katta bunu çubatiga agar nasa çub bo'lib qolgan dedi, qo'shtiqmi nasa çub bo'lganda dod duvarardi. Buni tumshug'idan ko'ra buni modi ortiq. Ora çukurda modi ortiq. Modan qarang tumshug'ini, ko'zlarini qarang, paypoqlarini qarang, viklarini qarang chiroyligini. Bunga bo'laveradi endi hozircha aldab turamiz. Endi buni sariq ikkovini ko'ring endi sariq ikkovini. Hozir sariq ikkovini tashlayman, bitta ko'ringlar. İndi işkovatçilikke işkali kapta ozdan kuru yaptıken hakika muhlislerim kuru eke kaptardı kaptarge parla yapsızdık bir kursan busun nerede kuru ile nerede razmirine kare ile uziyem reze şapke böletti o da olası inşallah hakika ruhiyeller ne kelemene on kare razmirine kottalı gene bunu modane kuru ile indi hakele indi modane kuru ile onun kare چرایی که نکاریم و جن، آن بیت تو لسه بیام باشکه چه ولی آلا، بیام باشکه چه ولی خدا حالش. من اینکه کویله، من این دو خدا حالشه، من اشون هک ابتلا کوپیتره، زور زور لردن تسه، مزیم خلیس لرم از، شو کبتلا یا پال دیس، پولی میزن که گنچ، بون نرده، ساتر میم از، کارا چوکار دم، ساتر میم از، چوکار مودانیم، ساتر میم از، نمیگه کی، بلارده یه رمی اوزم از، یاشینیت، آوا گم زو کبتلا من. چوباتی بگم من بیتلی نسا چکور روسی شنگا کوشله های دیده همون بوله دوام لکن بارو کپترم راستا کیلوش کندم اون پرین مدرنه ماشاءالله پایپ آنها ادا بیرون فقط ایپ چوباتی اگه کوشت بگنده
yine hem zor bulardı. Akelere maslahatlar kereyim ise, kuldan gigençe kaptar temasından, akekane kanakıl cüplaş kereyim, kanakıl bu kılıçlı. Hamazını çüntüramız, abu urgaçlı sonra mesela. Videolar mamalelep tabuna rahmet deyip, lak demasa veriyle.